Bitta ko'nglingga olmagin. Oting nima? Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Qattiq kuyib qolgan bu. Родной mashinada история olaylik. Ve, olmanglar mashinadagi narsaga, tegmanglar hech narsaga. Anaqa video. Qanaqa tushunmagan? Ha, bo'ldi, tushundim, so'korma. To'xtayman. Assalomu alaykum, it baliq guruhi. Bugun biz yig'ildik. Bizni komandamiz yangi a'zosi aliment to'lamagan chor. Va ota-onam bir faxrlansa bo'ladigan o'g'il bo'lishgan. Aqabimni tushmasdan. Qaraymi hali? Qari. Jonga deysan hamma.